Layk bosmasa bo'lmaydi, akalarim. Xudo xohlasa, laykka arziydigani polvon nomi. Bahor 8 yosh bo'ladi inshaalloh. 160 plus formani ko'ring, akalarim. Odam ko'rib mazza qiladigan inshaalloh. Xo'p, ulog'i 100% kafolat. Yedi ishtilari zo'r, tanijoni sog', oyoq qo'li bari but. Odamga yaqinligi, yuvoshligi, oxirida turganda, qaraganda bariga kafolat. Bir otni bor, xususiyat bor. Ulog'i 200% garantiya bera olamizmi? Bemalol, aka. Xohlaganiga bossin. Behijolat. Любой joyga borib ko'rib. Yakkaga ham, orqa oldiga ham farqi yo'q, jonivor o't yuragi to'q deyishdi, akalarim. Aytilish narxi 7500 dollar. Yana kam bo'ladi, akalarim. Ekranga nomerlarni yozib qo'ydim. Voy jonivor, jonivor, mashalloh. Ot bo'lsa shunday. Jonivor. Nima deymiz, akalar? Darrov yaqinlarga ulashamizda. Shunaqa otga ishqiboz akalarimga jo'natib qo'yamiz mana shu videoni. Qiziqqan akalarim, Jamshidbek nomeri ekranda bor. Manzil Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani. Yetmagan ma'lumot polvon o'ziga chiqaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, hammaga yaxshilar nasib etsin. Jonivor.